O'z onasini, o'z ona tilini behurmat qilgan odam qo'shni kampirni yaxshi ko'raman desa, ishonmayman. O'z xalqining tilini, madaniyatini, tarixini hurmat qilmagan odam boshqa xalqlarning tilini, madaniyatini, tarixini hurmat qilaman desa ham ishonmayman. Qancha ko'p tilni bilsangiz, shuncha yaxshi. Biroq odam ona tilida tafakkur qiladi. Ona tilida tush ko'radi. Ona tilida yig'laydi. Hatto o'lim oldidan ham onasini ona tilida yo'qlaydi. Hayot naqadar donishmand, tabiat naqadar dono.